Mana bizada soat 12 bo'ldi, hamma uyida dam olsa, bizanikilar 12 da trenirovkani boshlaydi. Biz har doim formada. Trenirovkani bosinglar yaxshilab. Bizani oldingi chempionlarimiz hozir ham chiqib natija qilib qo'yishadi. Ha? Yo'q. Nima gap? 2 yil. Xudo xohlasa. Anaqa 2 yil, kim aytdi sanga 1 yil. 1 yil. Sanga katta plan qilib qo'yganman, esingdan chiqarma. Akam orqasidan Tanozim hamma. Akang olib bo'lgan уже, san olasan. Tanozim hamma ukam bo'ladi. Mendan keyin pokoleniya. Akam O'zbek bo'ladimi? Sportda bu. O'zbek bo'lsang ham o'zbek bo'lmoqchisan. Sport millat tanlamaydi. Hali gapiradiganlar bor, o'zbek bu. Yo'q, sport millat tanlamaydi. Mana bugun ham kamarga o'zi bilan o'zi yo'qishdi. Hammaga o'rnak bo'lsin. Hali qo'rqishga qidirmasdan, o'zga o'zini urishmay demasdan urishish kerak. Давай, bosilaring. Komanda. Komanda! Bars.